Assalomu alaykum. O'zbek futbol muxlislari uchun ajoyib xushxabar. Hamyurtimiz Jasur Yaxshiboyev Shaxtyor klubi bilan Belarus chempioni bo'ldi. So'nggi turgacha intriga saqlanib qolgan futbol bo'yicha Belarus chempionatida Soligorskning Shaxtyor jamoasi chempionlikni qo'lga kiritdi. Hamyurtimiz Jasur Yaxshiboyev to'p surayotgan Shaxtyor 30-tur doirasida Minskni irodali tarzda mag'lub etib, mamlakat chempionligini qo'lga kiritdi. Yaxshiboyev jamoasi 30 turdan keyin 59 ochko to'plab birinchilikni qo'lga kiritdi. Ularning asosiy ta'qibchisi Bate 58 ochko jamg'ardi. Ta'kidlash lozimki, Paxtakorning ijaradagi hujumchisi Belarus chempionatida 16 ta gol urishga erishdi. To'purarlar musobaqasida Bate futbolchisi Maksim Skavish 17 ta gol bilan jadvalning birinchi pog'onasini egalladi. Eslatib o'tamiz, Jasur Yaxshiboyev mavsumni Energetik Bugu jamoasida boshlagan va jamoadagi muvaffaqiyatlari sabab Shaxtyor tarkibiga borib qo'shilgan edi. Biz Jasur Yaxshiboyev va uning muxlislarini chempionlik bilan chin dildan tabriklaymiz. Xalqaro maydonlarda toblanayotgan futbolchimizni yangi mavsumda Yevropaning kuchli chempionatlaridan birida ko'ramiz degan umiddamiz. Hurmatli do'stlar, siz Belarus chempionatida juda yorqin o'yinlar namoyish eta olgan futbolchimiz qaysi chempionatda o'ynab keta oladi deb hisoblaysiz? Fikrlaringiz biz uchun qiziq. Salomat bo'ling.